Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sardor Bekuz YouTube kanalı a'zolari. Nima mashina narxlar topinglar-chi? Nexia 2 ko'ramiz. Nexia 2 ni yili balandlari, pastlari aralashtirib hamma-hammasidan ko'rsatib o'tamiz. Qarshi mashina bozoridan siz uchun qo'ldan kelgancha mashina narxlarini bilib ko'rsatib yuribmiz. Xizmatdamiz siz uchun. Videomiz boshidan bitta like tekin narsa bosib qo'yinglar. Kanaldagi mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsanglar, kanalimizda statistikada 60%dan best podpiska bizni obuna bo'lmasdan kuzatmoqda ekan. Hozirda 140 mingtaga obunachimiz yaqinlashib qoldi. Hozir shundan tasavvur qilinglar, 60% obuna bo'lmagan hali. Bu hamma obuna bo'lsa 500 mingtan tagiga bor ekan. Obunachimiz qo'llab turinglar. Qiyin narsa emas, obuna, like. Ekranda o'ng tomondagi qizil rangdagi podpisatsiya turibdi. Ana shuni bosib qo'llab tursanglar, biz xizmatdamiz. Xo'p. Mokri Nexia 2 so'raganlar uchun 2015 Mokri Lux Kansenier Gidravlika Gibrid Probegi 150 000 km probegda. Xo'p. Kansenerlar ishlaydi aka. Yo'qsa qayerdagi ekan? Jinoniki, Mirshkor. Mirshkor Jino. Jino kasbidan ham o'tib ketadi-ya. Ichkariroqqa, to'g'riroqqa. Mashina dehqonchilik bo'lsa kerak o'zida, o'zini mashina yasadi. Xo'p, Luxani sizlarga chexol Polik Rizin 150 2000 km tavlo. Xarajatdan gapirinchi, mana yo'qa xolos, motor, hadovo, hammasi o'tdiki. Kraska. Kraska toza. Qancha so'rayapmiz aka? 85 million kami bor. Bermaganingiz 80 ga sotmadingiz. 85 dan pastsa 80 dan tepasi bitadi. Variant chiqaramiz, yo naqdmi? Faqat naqd. Dokumentlari? O'z nomingizda. Telefon raqamingizni berib qo'ying aka. 93. 93lik? 096. 096 60-70. Rahmat akajon, charchamang. Bozorni bersin. Ko'ringlar, Mokri Nexia 2. Qiziqqanlar savdolashib, ko'rib o'tirasizlar. Biz qo'ldan kelgancha mashina narxlarini tushirib ko'rsatib o'tiramiz. Nexia 2 lardan qani Nexia 2 lar. Ko'rsatib o'tiramiz. Zaman kızım Nexia 2. Kurutsa bile mi? 2016 Gibrid Lux'a bu. Probegi? 40 000. Akiler 2016 yılı balayant probegi. Kam kansinir gidravlı gelgiden sonra gelirler için Lux variyandı da. Marhamat. Chexol Polik Rizin işte bu probegi bana. 41 000 km probeg. Radio audio sistema tipalar. Polni shunga qilinmaydi. Polni shunga bo'lgan, qayerdik mashinaga? Uzordiki. Uzordi mashinasi. Metani bor muhimi. Oynalar butun turibdi. Marhamat akalar, qiziqqanlar. Bunda dehqonchilik bo'lsa kerak o'zlaringizda. Qo'lingiz akajon. Xo'p, kraskasi. Yo'q. Kraskasi top toza. Top. Tekshirsang ko'rsin, ha? Tekshirib ko'rish. Qancha so'rayapmiz aka? 110 million so'rayapmiz. 110 million kami bor. Balonlar bir hafta uni qo'yilgan aka. Qancha narx ko'rdi aka? Bermaganingizdan gapiring o'z tarafdan. Yo'qmi hali chiqqan joyi? 100 dan pasi? Atrofi. 100 atrofi bitadi-da. Variant chiqaramiz naqdmi? Faqat naqdiga. Cheriz bank iloji bor. Nomer berib qo'yinglar. 97 lik 585 9925. Charchamayn akalar, bozorlaringiz bersin. Ko'ringlar-chi, Nexia 2 uchun 100 atrofi normal narx bo'ldi. Tashqaridami? Obunachi shortida laboni bitta ko'rsatib o'tiray, bitta obunachimiz ilti bosganini qo'yib yuboramiz. Keyin Nexia 2 lardan davom etaveramiz. Xo'p, 2000-yil labo. Marhamat, ko'rasizlar. 2000-yil dedik-a, qayerdagi mashina? Qarshini mashinasi. Xo'p, 65 million so'rayapsiz, kami bor. Gazi bormi? Metan? Propan gazi bor. Ko'rsatdik balonni.
Ko'rgan narxi bo'ldim qanchagadir? 58 millionga sotmayapsiz. Variant azana chiqadimi? Nimani beraveraman? Variant kelib ketadi. Telefon raqamini berib qo'ying. 93lik 424 8872 8872. Charchamanglar, huzurlar o'zgarsin. Marhamat. Qiziqqanli xaridorlarimizni ko'rib, olvorasizlar. Ajoyib. Pul topar mashina. Biz davom etamiz Nexa 2-dan. Akalar, marhamat. Nexa 2 narxlaridan davom etib ko'rib o'taveramiz. Endi qo'ldan kelgancha kimdir ruxsat beradi, bermaydi, charchamasdan ko'rsatib o'taveramiz. Endi kelin Sardorbek. Assalomu alaykum, charchamasiz? 2009 Sonus gidravlika bo'lmi yo'qmi? Gidravlika. Biz gidravlikada yana ekspert variant, marhamat. Nexa 2 biz gidravlika. Sonus motor hadovoy akajon. Probegi nechta bo'lgan ekan? Tomchi kraska bo'lsa 10 million 10 million ketdi. Xo'p, kraska yo'q, probegi 198 ming kilometr probegidan. Marhamat, Nexa 2. Ko'rishlaringiz mumkin. Ishlari 75 million so'm, Rossiyadagilar 6800 dollar. Xo'p, 75 million 6800 kami bor. Kami bor, ha. To'xtagandan gapiring buni, bermaganingizdan. Bermagan 68 ga bermadim. 68 million so'm bermadiz. 70 atrof bitib qolsa kerak emas. Nasib. 70 atrof sotiladi, bo'ldi. Variant chiqaramiz. Variant ham bo'ladi. Boshda necha ming bu odam telefon qilsin? 3400 bo'lsa, telefon qilishaversin, ha? 4000 bo'lsa gaplashamiz. Mashina qayerdagi? Beshkin qovchindiki. Beshkin qovchindiki. Telefon raqami joylang. 97lik. 97lik 215. 215 7430. 7430. Yetmagan oyiga 100 dollardan qo'shib beriladi. Ha, pulni uzalmay qolsa ketavering. Xullas ham muammosiz olsa bo'ldi, haydi. Muammo yo'q. Charchamang akajon, bozor yo'q. Sog' bo'ling. Qiziqqanlar ko'rib telefonlashaverasizlar. Variant ham naqd hozir luboyga o'ynayverar ekan, farqi yo'q ekan. Xullas qiziqqanlar ko'rib o'taverasizlar. Davom etaylikchi. Endi hamma ham ruxsat bermaydi. Biz davom etib Nexa 2-lardan ko'rsatib o'taveramiz. Qo'yib yuborsa bo'ladi menga. 2009. Marhamat obunachilar, Nexa 2 yili pastroq, Sonus konditsioner, gidravlika, propan gazi bor. Marhamat, nechta bo'ldi akajon probegi? 38. 38 ming kilometr probegda. Radnoy sizlarga qo'llamizda rezillar tashalgan. Qayerdagi mashinaga? Qarshilik. Qarshini mashinasi. Marhamat, Nexa 2 ishqibozi xaridorlari. Ko'rishlaringiz mumkin. Nexa 2 propan gazi bor. Kraskasi qanday ekan akajon buni? Kraskasi toza. Qancha so'rayapmiz? 85. 85 million kami bor. Ko'rgan joyi bo'ldimi? O'zingiz tarafdanmi to'xtagani? Ha, kelishtirib beramiz. 80 dan pasi? Yo'q, 80 dan. Atrofi 80 atrof. Variant ajdani barter. Yo'q, naqdiga. Telefon raqamini berib qo'ying akajon. 91lik. 634. 634. 3477. 3477. Akajon rahmat, charchamang. Bozoringiz bersin. Qiziqqanda ko'rib savdolashaveringlar. Nexa 2 so'raganlar uchun marhamat. Endi narxlar anchagina ko'tarilib ketgan. U 110 deb turib tepada bitta Nexa'ni. Bu sal kelishtirib aytdikamiz. Xullas qiziqqanda ko'raverasizlar. Qo'yib qo'yaramiz. Ko'rsatib beraman akajon. Necha yilga buningiz? 2009 gibrid bilan davom etamiz. Nexa 2 marhamat. Gibrid. 2009 gibrid gidravlika bez konditsioner metan bor, metanchasi bor. Probegi nechta ekan aka? 2600. Yo'q, kalitni ochdi. 263 ming kilometr probegda. Marhamat, Nexa 2 ni xaridorlari. Kraska qanday ekan aka bunda? Foiz detal oldi orqa? Yo, oldi kapot bilan petnosi bor. Oldi kapot deymiz. Udar yo'qmi? Yo'q, yo'q, shumka qilingan polni. Ha, shumkasi bor, polni. Mashina qayerdagi akajon? Bo'sh tashlab qo'yaylik.
Kosonniki. Moshina dehqonchilik o'zlaringizda. Qancha naqd ko'rdi? Bermagansan gapiring aka. Olmishni ko'rdi aka. Olmishki yo'q. Tepasi gaplashyapti olmishdan. Variant ajan ya. 65 kami bor, olmishdan tepasi 65 dan past. Variant ajan chiqadimi? Yo'q. Naqdiga. Telefon raqam berib qo'ying. 97 291 1570. Qarsimay akajon, huzuringiz bo'lsin. Marhamat, qiziq qoldi xaridorlar bo'lsa ko'rib, bemalol Nexia so'raganlar uchun qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz. Biz davom etamiz. Ko'raveramiz akajon buni. Nechchi yil? Ko'rsatsa bo'ladimi? 2011 16 5 konteyner bular faqat. Prosta gidravlika. Salon prostoy, gidravlikasi bor, 5 konteyner. Probegi nechta bo'lgan aka? 207000. 207000 km probegda. Qayerdagi aka mashina? Buzordi mashinasi. Nexia 2. Mashina dehqonchilik akamiz o'zida. Polik Rizin. Kraska foiz detal qanaqa deymiz? Qaysi tarafmi? Tekshirsin ko'rsin bemalollar. Motorlarning holati qanday? Hadi o'yla. O'rtacha motor. Moy yemaydimi? Yemaydi. Nima yaxshi. Qancha so'rab turamiz buni? 70. 70 kami bor. Bermagan bo'ldimi bu narx? Bo'ldi. Qancha? 64 ga. 64 ga bermay bozor chiqibsiz-a. 70 dan pasi, 64 dan tepasi shu o'rtada bitadi endi savdolashiladi. Variantajdan yo? Naqdiga. Dokumentlar? Dokumentlar joylandi. O'zingiz mashinangiz, dehqonchilik mashinasi. Telefon raqamingizni berib qo'ying. 97lik. 267. 95-92. Charchamay akajon, bozoringiz bersin. Ko'rib o'turinglar, marhamat. Biz davom etib ko'raveramiz. Nexia so'ragan akalar uchun marhamat. Qo'yamiz akajon. Ko'rsatib beradimi akajon? Ko'rsatib beradimi? Oling o'tirib. Narxi yili bilan narxi bilib qo'yaylik, prosta hozir bo'lmasa. Yili 2009. 2009 narxi? Narxi 70. 70. To'xtagan joyi bo'ldim qanchaga sotmasdan. Qani gaplashamiz. Krasi qanday edi? Kraska asjit bo'lgan. Qayerdagi mashin? Qarshidagi. Telefon raqam berib qo'ying, bitta qiziq qilib ko'rsib qolar balki. 90lik. 638. 50 10. Charchamay akajon, bozoringiz bersin. Asjit bo'lgan mashina bo'ldi demoqda, marhamat. Ko'raverasizlar. Xullas, yana davom etamizmi? Xo'p, 13. Akajon salom sizdanmi? Salom. Ko'rsatib beradimi? Zade. Ko'rsatib beradimi? Ko'rmayman. 2013 16 gidravlika 5 konteyner. Metanimiz bor. Bor, 90 ustalik. Ustalik metan. Qayerdagi mashina aka? Qarshiniki. Qarshiniki. Nechta yurdi mashina? Rizi. Xo'p, ko'rib ta. Ya, kaliti yo'q o'zida. Marhamat, salonlari. Kraska qanday aka? Rasmi. Kraska yo'q. Marhamat, Nexia. Qanchani ko'ryapti aka bu bermaganingiz? Aka 75. 75 ga bermadingiz. To'xtab qolgan joy. Ya, taqalgan narximi bu? Taqalgan. 75. Sotmagansiz bo'ldimi bu narx? Yo'q, aka, endi. Yo'q, hali. Variant chiqaramiz. Mana. Variant ham yo'q, aka. Naqdiga ya. Telefon raqamingizni berib qo'ying. 90lik. 615. 615. 7117. 7117. Charchamay aka, bozoringiz bersin. Qiziqqanda ko'rib savdolashaveringlar. Marhamat, Nexia 2 kelishtirib beriladi. Xullas, Nexia 2lardan ham bir qism qilib tushirdik. Ajoyib videorolik qo'ldan kelgancha. Qarshi mashina bozori, savdo bozori avjida. Odam juda ko'p emas bugun, mashina juda ham ko'p. Boshqa qismlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin.